Yaxshilar sig'maydi bu keng dunyoga. Yomonlar yashaydi botib zinoga. Kimdir kezar otda, kimdir piyoda. Adolating qani? Qani ey dunyo? Nochorning bo'yniga sirtmoqlar otib. Nomardlar mardlarga yurar choh qazib, ularga davringni qo'yding tutqazib. Adolating qani? Qani ey dunyo? Bugun do'stim deb ertaga sotar. Tuhmat taşları nogahon otar, bilmadım bu işler, senge ham yokar. Nahot ki sen şundik, razilsen dünya. Rostgoy insanlı sen, tuproqqa qorib. Murg'ak go'daklarning jonini olib, vücudum cimirlab, ket yapman yonib. Sen berahimsan, rasvosan dünya. Menim katta bo'lsam, bolajonlarga ihson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatulloh aka. Bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Saxovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan. Mana shu o'g'lim Izzatillo 2014-yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014-yil tug'ilib, 2018-yildan beri aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlashi uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarni ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Saxovat besha insonlar. Sizlardan yordam qolamiz.